Katta 10 sotuvli, 15 sotuvli hovlilarda katta bo'lgan odamlar 1,5 sotuvga qanaqa qilib 5 ta xonani sig'dirish mumkinligini hayollariga ham keltira olmasa kerak. O'rtoqlar, bugungi obyektimiz shunaqangi chiroyli, atigi 1,5 sotuvda 5 ta xona qilib qurilgan hovli. Bitta ko'rib bermasanglar bo'lmaydi. 3 ta yonma-yon qilib, chiroyli qilib qurilgan ekan. Necha yildan beri qurilish qilib kelayotgan akalarimiz qurganlar, yashil maydonlariga ega ajoyib bir naveslari ham qilingan. Bemalol mashinangizni olib kirib qo'ysangiz, yarashadigan hovlida. Yaxshi niyat, yarim mol. Inshaalloh mana yangi yil ham kelyapti, 2026-yilda mana shunaqangi chiroyli hovlilarning egasi bo'laylik. Kerak bo'lsa o'rtoqlar, kvartira narxida hovli chiqyapti, shunaqangi arzon narxida hovli chiqib qolsa bizga ham nasib qilsin deb yaxshi niyat qilib qo'yinglar. Allohga oson. Ajoyib bir fasadlari, yashil maydonlari va dizaynlari xudo xolasa albatta sizlarga yoqadi. Videoni oxirigacha ko'ringlar, planirovkalarni sizlarga ko'rsatib beramiz. Toshkent viloyati O'rta-Chirchiq tumanida Bunyodkor mahalla fuqarolari yig'inida joylashgan bu xonadonlarimiz kirganimizda ajoyib bir noodatiy dizayn asosida qilingan chiroyli bir eshiklarimiz o'rnatilgan, o'ng tomonda zinalarimiz joylashgan. Birinchi xonamizdan boshlasak, oshxona mebellarigacha qilib qo'yishdi, domofonlargacha o'rnatilgan. Xolodilnikni olib kelishingiz shart emas, xolodilnik, gaz plita kirasiz u yashab berasiz inshaalloh. Yaxshi niyatda bitta like bosamiz, mana shunaqangi chiroyli hovlilarni yaqinlarga yorib qo'yamiz. Narxini bo'lsa video davomida aytib o'taman. Undan oldin ko'pchilik bizda faqat qimmat uylar berib boriladi deb o'ylashyapti. Yo'q o'rtoqlar, bizda 50 mingdan boshlab 100 minggacha bo'lgan uylarimiz ham berib boriladi. O'shaning ro'yxatini sizlarga uybozor.tv.uz saytimizda tayyorlab qo'ydik. Pastdagi havola orqali bemalol kirib, saytimizdagi barcha arzon uylarni ko'rib borishingiz mumkin. Sizlarga 50 mingdan 100 minggacha bo'lgan uylar ro'yxati bor. Qaranglar o'rtoqlar, bu yo'lga kirganimizda mana shunaqangi katta bir mehmonxonamiz, noodatiy lyustralarimiz ilingan, orqa hovlisi bor, bemalol havo aylanishi, yorug'lik tushishlaridan muammo yo'q, xudo xolasa. Nechta pul deb o'ylaysizlar? Mana shu xonadonlarimiz nechta pul deb o'ylaysizlar? Aniq lokatsiyasi uybozor.tv.uz saytimizda joylashgan. Kirib bemalol aniq lokatsiyalarni ko'rib olishingiz mumkin. Bu xonadonimiz yangi, hech kim yashamagan, 4 ta sanuzelga ega, 5 ta xona, undan tashqari oshxonalari ham qilingan ekan. Ayniqsa otaxona xollaga chiroyli bir xonalarni ajratib, mana shu sizning xonangiz endi. Bemalol namozingizni o'qiysiz, ibodatingizni qilasiz. Suv sovuq suvlardan muammo bo'lmaydi. O'zini duv konterning alohida mustaqil sistemasi bor. Qishda ham, anomal suvlarda ham xudo xolasa bu xonadon sovib ketmaydi deb duosini olasiz inshaalloh. Ikkinchi qavatimizda mana shunaqangi chiroyli bir yotoqxonalarimiz joylashgan. Qo'shnilarni ko'rinmasligi uchun mana bunaqa jaluzilar ham qo'yilgan ekan orqa hovli tomonda. Ikkitadan mana bunaqa ota-ona yotoqxonasi ichida sanuzellari, yuvinish uchun sharoitlari qilib qo'yilgan. Xudo xolasa, umuman bunaqa xijolatchilik vaziyatlar bo'lmaydi. Ayniqsa yangi uylangan kelin-kuyovlarga mazza bo'ladi, xudo xolasa. Qaraylik, ikkinchi qavatda o'zida 4 ta xonamiz mavjud ekan. Undan tashqari umumiy sanuzellarimiz ham qilingan. Isitishlari issiq pol va radiatorlar asosida bo'lar ekan. Hurmatli mijozlar, lokatsiyasini aniq kirib ko'ringlar, chunki bu joyimiz juda ham zo'r, lokatsiyasi ham yaxshi bo'ladi. Bemalol narxlari ham arziydi deb o'ylayman. Bu tomonda bitta yotoqxonamiz bor. Bu akalarimiz aytib o'tganimdek, yiliga 10 lab, 20 lab uylarni qurib egalariga topshirishadi. Yaxshi, xudo xolasa quruvchilar uyaltirib qo'yishmaydi. 112 mingga so'ralmoqda bu xonadonimizning narxi. Arzsa plus, arzamasi minus qilib izohlarda albatta fikrlarni qoldiringlar. Agar sizda ham sotiladigan joy, kvartira, hovli bo'ladigan bo'lsa, Uybozor TV jamoasi juda ham ko'plab platformalarda sizning joyingizni reklama qilib berishadi. 33 581 34 34 raqamiga telefon qilsangiz, reklama xizmatlari haqida batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Bizni ko'rganingiz uchun kattakon rahmat, baraka toping.